Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal gündelik haberlerini körüşenlerinin kızın kardeşlerimiz, ben Abdullah Yalgın. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve Dünya Kün Tertifi'ye alakadar en mühim haberlerini huzuruna sunumuz. Qanım istiklalar ekranımız olsun. Yaponiya Xitay Bosh Elchisiga narozilik bildirdi. Yaponiya hükümeti Xitayning Yaponiyada turishliq Bosh Elchisining Tayvan prezidentining vazifaga o'ltirish marosimiga qatnashgan Yaponiya parlament a'zolarini tanqidlash qilmishiga norozilik bildirdi. Amerika vazining xabar qilishicha Yaponiyaning ichki kabinet boshlig'i Yoshimasa Hayashi 22 may Xitayning Yaponiyada turishliq bosh elchisi Wu Jianhao'ning Tayvan haqidagi chek bosma so'ziga kuchlik norozilik bildirgan. Yaponiya taratqularining xabariga asoslanganda Xitayning Tokioda turishliq bosh elchisi Wu Jianhao 20 may Yaponiyaning partiya xalqigan parlament a'zolarining Tayvan prezidentining vazifaga o'ltirish marosimiga qatnashishi haqida bu Tayvan mustaqillik kuchlarini ochiq oshkora qo'llaganlik. Agar Yaponiya Xitayni parchalaydigan urush mashinasiga qaytilsa, Yapon xalqini o'tqa ishtirgan bo'ladi deb jar solgan. Yaponiya yaqinqi yillardan beri Xitayning noroziligiga pisand qilmay, Tayvan bilan bo'lgan bexatarlik munosabatini yuqori ko'targan bo'lib, Reuters agentligi bu ahvoldan xabardor kishining so'zini naql qilib xabar qilishicha, Yaponiya allaburun Yaponiya qo'g'dunish qismidagi bir amaldorni Taybeydagi elchixonaga tengdosh organiga harbiy amaldor sifatida vazifaga qo'ygan. Undan boshqa Yaponiya hukumati qo'g'dunish qismining universal kuchini uzluksiz kuchaytirib, Tayvanning g'arbi janubiga qarab ilgirilgan bo'lib, bexatarlik strategiyasi bo'yicha kuchni markazlashtirib, yiroq masofalik chorlig'uchi boshqarilgan bombaning qaytirma zarba berish iqtidorini o'stirgan. Xalqaro kultur kunida Uyg'ur kulturi tanishtirildi. Istanbuldagi Uyg'ur o'quvchilari xalqaro kultur kuni munosabati bilan o'tkazilgan faoliyatda Uyg'ur kulturini tanishtirdi. 21 may Istanbul tijorat universitetida xalqaro kultur kuni faoliyati o'tkazilgan bo'lib, Uyg'ur o'quvchilar bu munosabat bilan Uyg'ur kulturini tanishtirdi. Faoliyatga 30 dan ortiq davlatdan kelgan o'quvchilar ishtirok qilgan bo'lib, har qaysi davlatlardan kelgan o'quvchilar o'z kulturini tanishtirib o'tdi. Faoliyat o'tkazilgan bino zaliga Turkiya bayrog'i, uning ikki tarafiga Sharq Turkiston va Falastin bayrog'i esildi. Mazkur faoliyatni Turkiya ijtimoiy aloqa ministerligi, sog'lomlik, kultur va tantarbiya ministerligi, shirkat aloqa bo'limi, korxona aloqa tarmoqlari, savdo va taratqolari bo'limi qo'llagan. An'anaviy kiyimlarini kiygan Uyg'ur o'quvchilar ko'rgazma rayoniga Sharq Turkiston bayrog'ini esib, Uyg'urlarning kulturini, tarixini, hunar san'atlarini tanishtirdi. Faoliyatga ishtirok qilguvchilar Uyg'ur kulturining o'zgacha rangdor jalb qilarlik ekanligini ta'kidlashdi. Faoliyatda Uyg'ur o'quvchilar yana oqiroq tayyorlab, ziyoratchilarni Sharq Turkiston haqidagi tilaklarni yozishga undidi. Ishtirok qilguvchilar istiqlol Sharq Turkistonga mustaqillik, erkinlik degandek tilaklarni yozishdi. Jumladan Istanbul tijorat universiteti mudiri professor doktor Abdulhamid Avshar istiqlol deb yozgan bo'lsa, universitet mutavalli hay'at boshlig'i doktor Isrofil Qurulay Sharq Turkistonga mustaqillik degan tilaklarni yozib qoldirdi. Shundoqli mazkur faoliyat Istanbul Sabahattin Zaim Universitetida o'tkazilgan bo'lib, o'quvchilar Sharq Turkiston uchun ayrilgan maxsus bo'limda Uyg'urlarning kulturini, Sharq Turkistonning navbatdagi ahvolini va Xitoyning jinoyatlarini tanishtirdi. East Turkistan. Xitoy Tayvan atrofida harbiy manevr boshladi. Xitay Tayvanning yangi rahbari Lai Chengde vazifaga o'ltirib 3 kundan keyin Tayvan orili va uning atrofida keng ko'lamlik harbiy manevr boshladi. Avstraliya ABC xabar to'rining xabar qilishicha Xitay armiyasi Sharqiy front qo'mondonlik shtabi bayonot e'lon qilib, Tayvan bo'g'izi, Tayvan orilining shimoli, janubi va sharqi rayonlari bilan Xitayga yaqin yerdagi Kinmin, Matsu, Wuchi va Dongyin orollari atrofida birlashma harbiy manevr boshlanganligini e'lon qilgan. Xitay Sharq front qo'mondonlik shtabi bayonotchisi Li Shi manevrining Tayvan mustaqilligi yo'lidagi harakatlarni jazolash va chet el kuchlarini Tayvan masalasiga aralashmaslik to'g'risida ogohlantirishni nishon qiladiganligi haqida jar solgan. Bildirilishicha, Birlashma Qilich A 2024 nomli mazkur harbiy manevr 2 kun davomlashadigan bo'lib, manevrga quruqlik, havo, dengiz va raketa qismlari qatnashadi ekan. Manevr jarayonida Birlashma dengiz-havo urush tayyorligi,
birleşme can meydanını kolga kirgüzüp tizgilleş ve noktalık nişanlarına birleşip zerbe biriş meşıkları kılındıken. Bayanatı görüstülüşçe manibirde çarlaş maşilleri dikkatini Tayvan aralı etrafıdaki rayonlarına merkezleştirdiken. Her kaysı kısımlarının hakiki can kılış iktidarı arallar zenciri işçisirdeki birleşme hareketler arkalık sınak kılındıken. Tayvan Devlet Müdafiye Ministerliği ilk hesabıda Xitay armiyasının manibirini ayıplab Tayvan tarafının uruş kılış koyuda emeslikini ama zürür bulganda uruştun mu kaçmaydıgallıkını takitlep devlet bir hatarlıkimizde koğdaşkı bulgan işencimiz kamil digen. Bu manevir Tayvan etrafıda korşav şekillendirgen bulup Tayvan'nın yeni saylanan rehberi Lei Qingdao'nun 20. mayda kasem berip vezip tapşırveliş marasimi din kiyin başlangan. Angliyada Xitoyga josusluk qilish bilan ayblangan harbiy xodim o'lik holda topildi. Hong Kong va Xitoy uchun josusluk qilish bilan ayblangan Angliya Xon jamoati dengiz armiyasining sobiq a'zosi, shundoqla ichki ishlar idorasi ko'chmanlar ishxonasining xodimi Masyu Tereket bog'chida o'lik holda topildi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha poytaxt Londonning Maidenhead bozorida o'ltirishliq 37 yaşlık Masyu Tereketning 19 may bazardaki Grenfell bağçasında ölü kaldı tepilganlığı bildirilgan. Rayonlik saqchi idarasi Tereketning ölü sababini jasad tekshirishidan keyin muayyanlashtirgani bo'ladiganligini uqtirgan. Ichki ishlar ministrligi ko'chmanlar ishxonasi amaldori Masyu Tereket 2007 yildan 2013 yilgacha bo'lgan aralikda Angliya Xon jamoati dengiz armiyasida 6 yil askari bo'lib vazifa o'tgan edi. Tereketning egidorchiligida bir xususiy bexatarlik shirkatining barligi e'lon qilindi. Oldingi hafta Tereket bilan birga Chilyong Wei va Chong Biyuan ismli kishilar davlat bexatarlik qonuni bo'yicha sudga tortilgan va Hong Kong istixborotiga yordam berish bilan ayblangan edi. Sudda mazkur kishilarning chat el istixborot organlariga foydali uchur to'plash va ko'zlashdan boshqa yana 1 mayda Angliyadagi ma'lum bir joyga majburiy besib kirish bilan ayblangan edi. Kolumbiya Palestinda elchixona ochilganligini jakarladi. Kolumbiya prezidenti Gustavo Petro Palestinning Ramallah shahrida elchixona ochish to'g'risida farmon tushirdi. Turkiya Avaz radiosining bugungi xabarida bildirilishicha, Kolumbiya tashqi ishlar ministri Gilberto Murillo axborot e'lon qilish yig'inida Ramallahda Kolumbiya elchixonasining ochilishi uchun munosabatlik xizmatlarining boshlanganligini bildirgan. O, Prezident Petro Ramallahda Kolumbiya elchixonasining ochilishi uchun farmon tushirdi. Buning uchun xizmatlarimizni boshlaymiz degan. Ammo elchixonaning qachon ochilganligi to'g'risida aniq ma'lumot bermagan. U so'zini davomlashtirib, biz texmo ko'p davlatlarning Falastinni e'tirof qildiganligiga ishonamiz. Bu Isroiliya yoki Yahudiylarga qarshi chiqarilgan qaror emas. Falastin to'liq egalik huquqiga ega davlat sifatida e'tirof qilinishi kerak degan. Kolumbiya 2018 yılı 3. avgust Palestin'ni itiraf kılgan bulup, bu yıl 3. may Gazze'de Palestin halkıgı kılınıvatkan hücumlarını sebep görüstüp, İsrailiya bilen bolgan diplomatik münasibetini üzgen idi. Que mañana se romperan las relaciones diplomáticas con el Estado de Israel. ¡Viva! ¡Viva! Por tener un gobierno, por tener un presidente genocida. ¡Vamos! Turkiya parlamenti raisi Irlandiya, Ispaniya va Norvegiya hukumatlarini tabrikladi. Turkiya parlamenti raisi Numan Qurtulmuş Palestin davlatini e'tirof qilish yo'lida adil va jasoratli qadamlarni tashlagan Irlandiya, Ispaniya va Norvegiya hukumatlarini tabrikladi. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha Numan Qurtulmuş bu haqda e'lon qilgan bayonotida Palestin davlatini e'tirof qilish yo'lida adil va jasoratli qadamlarni tashlagan Irlandiya, Ispaniya va Norvegiya hukumatlarini chin dilimdan tabriklayman. Har qaysi davlatlar va hukumatlarni bundoq qonunliq qarorlarni chiqarishga ilhomlantirayotgan xalqlar va insoniyatning vijdoni shak-shubhisiz holda Benyamin Netanyahu va hukumatini cho'qib mag'lub qiladi dedi. Har xil yoshdagi masum kişilerini öldürüvatkan bu uruş cinayetçilerinin halkara sotlarda sotlandıgan ve cezalandıgan külleri yıkılaştı. Dünyadaki başka barlıq devletlerini Palestin halkı ve devleti bilen bir sef tuturup bu kırgıncılıkını ahırlaştırış üçün texmo köp küçük çıkırışı çakırmen dedi.
Hürmetli körümelerimiz, şuna kılı bugünkü haberlerimiz Muşer'de ahırlaştı. İnşallah ertik programımızı görüşürüz. Aman boğazlar. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.